Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlarim va meni kuzatib borayotgan muxlislarim, tanijoninglar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Xonadoninglardan qut baraka arimasin. Xudoim sharmanda qilmasin. Allohning panohida bo'linglar. Uni qatorida biz ham. Bu videoni qilishimga sabab Millitvda nima bo'ldi? Nega unday bo'ldi? Bu PR mi degan savollar. Va bu videoyim bilan nima bo'lganligi haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman barchaga. Bizga 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan tashkil etilgan tadbirga taklif etildik va bu taklif uchun o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Va yetib bordik. Kakras o'sha kuni soat 6 da Toshkent shaharida xizmatim bor edi. Vodiydan xizmatlarim o'tib yetib bordim. Va shuni iltimos qildimki, soat 6:00 da bizga kiradigan va'da qilgan joyimiz bor ekan. 3:00 ga qo'yib beringlar bizga chiqadigan paytimizni dedim. Va qo'yib berishdi. Bu uchun ham o'zim rahmatnomamni aytib o'taman. Va biz u yerga yetib borgunimizga qadar hech qanday bizga ssenariy yoki u yerda shunaqa bo'ladi yoki bunaqa bo'ladi degan ma'lumotlar berilmadi va sahnaga chiqishimizdan oldin bir qiz kelib aytdiki, oxirida ro'mollarini otadi, siz ilomiy qolishingiz kerak dedim. Men aytdim, qanaqa ro'mol dedim. Hayron bo'ldim sam. Yo, chiqoring, maza qilib kulasiz dedi. Hech narsadan xabarim yo'q, sahnaga chiqdim men. Va savollar berishdi. Ikkinchi muhabbatim mashhurlizga kim raqsga tushadi deb o'ylaysiz? Balki Munisa Rizayevadir dedi. Shunaqa hazillar qilishdi. Men aytdimki, keyin aktrisa bo'ladilarmi yoki qo'shiqchi bo'ladilarmi? Yaxshi qiz bo'lsa bo'ldi deb keyin men ham hazillashdimda. Ashulla boshlandi keyin. Ashulla boshlandi. Ro'mollarini boshiga tashlab, bir yoshlari katta opamiz chiqib keldilarda. Shu ro'mollarini yechib turib raqsga tushdi boshladilar. Kelib yelkamni siladilar. Bir qanaqadir qiliqlar qilib raqsga tushdi boshladilar. Keyin bir marta men tomonga qarab ha deb bitta baqirdilar. Zal kuldi, men bir g'alati bo'ldim. Juda ham g'alati bo'ldim u yerda. Keyin ikkinchi kupletida shuna tuflilarini yechib turib tizzalab, shuna tizzalab oldilar, u tizzalab raqsga tushdi boshladi. Keyin men to'xtanglaringni to'xtanglar deb to'xtatdim. Endi bu juda ham masxaravozlik bo'lib ketdi deb turib mikrofonni qo'yib sahnadan chiqib ketdim. Sahnadan chiqib ketishligimga sabab agar menga shunaqa bo'ladi deyishgan bo'lganliklarida bormagan bo'lardim bu ko'rsatuvga. Mening unaqa voqeadan xabarim yo'q va raqsga tushgan opamizni ham ijodlarini men bilmas ekanman. Komik aktyorliklarini ham shunaqa hazil rollar o'ynashliklarini ham bilmas ekanman. Va meni ikkinchi muhabbatim degan ashulamga bunaqa raqsga tushganliklarini tasavvurimga sig'dira olmadim. Juda ham uyalib ketdim, juda ham xijolat bo'lib ketdimda chiqib ketdim sahnadan. Va buni to'g'ri deb bilaman. Qayta-qayta u videoni ko'rdim va chiqib ketganligimdan zarracha afsuslanmayman. Men to'g'risini aytsam, chiqib ketsam bu videoni qo'ymaydi deb o'ylagandim televizionada. Lekin chiqib ketganligimdan keyin montaj qilib o'sha 8-mart soniga qo'yib yuborishibdi. Jonlar omon bo'lsin. Mayli, sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Hech kimni yomonlamoqchi emasman, faqat men ichki kechinmam uchun turib bermoqchiman. Hurmatli vatandoshlarim va meni kuzatib boruvchi muxlislarim, meni tabiatimda unaqa holatlarga boshqacha emotsiya bor. Hazm qila olmayman. Juda ham g'alati bo'lib ketdim, uyalib ketdim va chiqib ketdim. Bu yerda hech qanaqa kibr yoki manmanlik yo'q, astagfirulloh. Kibr xudoga yarashadi, bizga emas. Jonlar omon bo'lsa, shu opamizni ham va bizni taklif qilgan
operatörlerine hem kanasını canlar aman bulsun. Xullas kelam shunaqa gaplar. Va biz ashula aytishimizda oldin Bahrom aka mashula aytayotgan ekanlar, Bahrom akamda o'sha o'rtani olib borayotgan vidushli qiz unga tushdilar. Adashmasam Feruza Jumani yozib va o'ynadilar. Alisher Faizga akamizga Dilnoz opam Kubayeva o'ynabdilar-da. Men hech narsadan xabarim yo'q, shuna chiqib kelsam ro'mollarini shuna otib yuboryaptilar-da. Bir yelkamni silab o'tib ketib, ha deb menga qarab nazarlar qilib, tuflilarini yechib tizzalab yuboryaptilar-da. Endi chidab tura olmayman-da bunaqa holatga to'g'risida. Agar bu sizlar noto'g'ri tushunmanglar, bu ichki kechinmalarim bu, hammaning o'zining ichki kechinmasi bo'ladi. U yerda agar unaqa qilib ashulani oxirigacha agar chidab ashula aytib chiqib ketganligimda men bundan-da battar vijdonim qiynalgan bo'lardi va chidab tura olmas edim. Chidab tura olmaganligim uchun ham chiqib ketib qoldim. Tanijoningizlar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Alloh hammamizni sharmanda qilmasin. O'zi o'ynlasin. O'zi qo'llasin. Hammamizni xonadonimizdan qut baraka aramasin. Allohim panohida bo'linglar vatandoshlarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men kecha hech kim emas edim. Alloh rahmi kelib berdi. Alhamdulillah. Qo'limdan kelgancha el yurt xizmatini qilyapman. Qo'limdan kelgancha onamı, otamı xizmatini qilyapman. Jigarlarimni. Buni Xudodan bilaman. Kibrga berilib qolar. Yoki kechagi kunini esdan chiqarib qo'ygan inson emasman. Men tarixim bilan yashayman. Mulk Xudoniki. Jon Allohniki. Xohlagan kuni oladi. Xohlasa beradi. Bizda kibr yo'q, alhamdulillah, kibr yo'q. Kibrdan Allohni o'zi saqlasin. Kibr Allohga yarashadi. Joningizlar sog' bo'lsin, salomat bo'linglar.